Assalomu alaykum va obunachilar. Yangi yo'l mavzuda chiqqan mollarni narxlarini yaqinlashamiz. Birgalikda ketdik. Akrom aka bilan aldik. Qo'chqorovda 5 million bo'ldimi aka? Qancha bo'ldi aka? 3.5 bo'ldi, bo'ldi aka. Aka o'zlaringiz. Charchamay Ahmad aka? Bozoringiz bersin. Rahmat, rahmat, rahmat. Aka, buqa qancha bo'ldi, shep? 14 million yetdi. 14 million 700 ketdi mana, gap yo'q. Qanchadan ketdi? 50 mingdan to'rozga oshib 5 alasin. Gap yo'q, bozoringizdan bersin. Qo'shin qaytibdi. 9 million ketdi mana. Ona bolami? Barakasi bersin aka. 5 etur usti bor, 9 million ketdi mana. Cho janob. 92 million. O'zingizni bolalaringiz 200 ga qo'ysa berib yuborar ekan. Yana olib ketasiz. Shunaqa bo'lyapti. 88 bo'ldi. Gap yo'q. 8. Birinchisi narigisi. Keyin ana 3 metr. Ot qancha bo'ladi ot? U endi kelyapti bo'ldi. Endi bozor kelyapti. 16 milliondan qaytdi. Qancha bo'ldi sigir? Qanchadan? 16'dan qaytdi. 16'dan qaytdi. Aka, ot qancha bo'ldi, shep? 10.5 ga ketdi mana, toy. On üç milyon ketdi mi? Gap yo'q. Zo, buyursin. 13 milyon ketdi mana. On to'rt yarim ketdi mana bu, 14.5. Gap yo'q. Yanasa tortishdi. 9 million ketdi shu buqa. Yaxshi bo'ladi, 600-700 ketdi bo'ladi. Ular 700 mingga topdi. Qarasam keyin bir mol topdi. Uchalasi bir joyda, 8 million bo'ldi mana qo'chqor. Gap yo'q aka. Buyursin. To'qqizdan ketdi mana sigir zo'rlari. Qisir bular aka? Maladez, barakasi bo'lsin. 9'dan ketdi mana. Mamlakat. Qancha bo'ldi aka qo'chqor? 24 ketdi, 2.400. Aka qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 41, 2tasi. 2tasi 41, qolganichi? 24, 2tasi 41. Qanchadan qaytdi aka? 6'dan, 3.000'dan 6 qaytdi. Men uni bilmadim. 6'dan qaytdi. Aka, qo'chqorlar qanchadan bo'ldi aka? Aka, qancha bo'ldi qo'chqorlar? 2.5dan bo'ldi. 2.5dan 10 bo'ldimi? 10 bo'ldi. Gap yo'q aka, barakasiz. Qo'chqorlar zo'r ketdi. Tanigandek bo'ldim, bora. Charchamanglar aka. Charchamanglar aka, bozoringizdan bersin. Chiqasiz, mani ko'rsin. Bo'ldi aka. 10 million bo'ldi, 4tasi bir joyda. Qancha bo'ldi buqa? 8.5 ketdi mana. Barakasiz bersin. Bilishmas ekan narxini. 19 million ketdi, 19 million mana. Bir million 300 ketdi mana, barakasingiz bo'lsin. Cho'jaro. Ay, siz nedansiz? Bugun xudo xolasi aka. Ayşin'da. Çınazuz. Çınazuz ek verir. Çınazuz. 5 milyon turuz. Gel be. 5 milyon turuz iki tuğulacın. Hadi gelsin biz. Novas mı? Bu kaç ek ya. Hangi bol da ki koy? 1 milyon 52 gitti bana. Hoş mu oraya? Bak şu hakan 5 milyon 2 iki tuğulacın. Bu kule hemen şu hakan. Çınazuz ake. Ay, bir şey korkasıya bayılattır o zaman. Vay canı var.